بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله سبحانه وتعالى حمد سنالر بولسن و بزلرگا توري يولنو كورساتكن و بزلرگا جدا همچرايلي گزل اورنك بوغن سيمني سيگلي پیغمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم يكوب صلواتلار و سلاملار بولسن. Muammo va kelishmovchiliklardan qiynaluvchi oilalar nomli darsimizni qilib kelayotgan edik. Bu darsimizni yana davom ettiramiz. Alloh subhanahu va taolo oilalarimizdagi muammolarni o'rganib, ularni chiroyli, go'zal ravishda hal qilishlikka, bartaraf qilishlikka barchalarimizni, oilalarimizni Alloh taolo muvaffaq qilsin. Inson oilasida yaqinlari bilan, ahli bilan baxtli bo'lishni xohlasa, u o'ziga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'rnak qilmoqligi lozim bo'ladi. Ayol kishi eri bilan bo'lgan munosabatda, erkak kishi ayoli bilan bo'lgan munosabatda, aka-ukalari bilan, farzandlari bilan, ota-onasi bilan, barcha atrofidagi insonlar bilan, qo'ni-qo'shnilar bilan, qarindosh-urug' bilan bo'lgan munosabatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni agar o'ziga o'rnak qiladigan bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam juda go'zal ta'limotlarni, ko'rsatmalarni berganlar. Bizlarni oilalarimiz isloh bo'lishligi uchun shu muammolarni o'rganayotgan edik. Mana shu muammolardan ayollar o'zaro ba'zan talashib tortishib turadi. Ayol kishini tabiatida bu narsa bor. Ayol kishi ko'p gapiruvchi bo'ladi. Shuning uchun ba'zi ayollar, albatta bu hamma ayollar emas, lekin ko'p ayollarda shunaqa holatlar ko'riladi. Qil va qolni ko'p gapiradi, oldi-qochdi gaplar yoki shoshqaloqlik yoki g'olibda hikmatni ishlatmaydi. Ba'zan aqlini yaxshi ishlatmasdan xato ishlarni qilib qo'yadi. Keyin ozginadan keyin afsus qiladi, hatto yig'laydi. Xato ish qildim deydi, yig'laydi. Ayol kishini tabiatida bo'ladigan holatlar. Mana shu ayollarning o'rtasidagi kelishmovchiliklarga erkaklarni aralashligi. Bu oilalardagi muammolardan. Ba'zan ayollarning o'rtasida kelishmovchiliklar paydo bo'ladi. Masalan, kelin bilan qaynonani o'rtasida ba'zan muammolar bo'ladi. Yoki qaynisingil bilan muammolar bo'lishligi mumkin kelinni o'rtasida. Shunga o'xshash bo'lib turadi. Qo'ni-qo'shni bilan, qo'shni ayollar bilan, qo'ni-qo'shni ayollar bir-biri bilan ba'zan chiqisha olmaydi. Arzimagan narsani deb urush janjal bo'lib ketadi, Alloh saqlasin. Mana shu holatlarda erkak kishi doim ayollarning o'rtasidagi muammolarga suqilavermasligi kerak. Ba'zan erkak kishi kirib o'zini xotinini tarafini oladi, ayolini tarafini oladi. Yoki aka ukasini tarafini olishligi mumkin. Yoki ota o'zini qizi bilan birga turadi, qizini tarafini oladi. Va hokazo o'zini yaqinini tarafini olib turadi. Bu tarafkashlik sanaladi. Bu adolatsizlik sanaladi. Alloh taolo oyatda aytganki, bizlarga dustur bo'lgan, bizlarga qonun bo'lgan o'zini kalomida, kitobida, Qur'oni Karimda va iza hakamta baynan nas an tahkumu bil adl va iza hakamtum baynan nas an tahkumu bil adl. Insonlarning o'rtasida agar hukm qilsalaring adolat bilan hukm qilinglar degan. Ko'p holatlarda ayollarning o'rtasidagi muammolarga agar erkak kishi kirmasa ham o'zi shunday yechilib hal bo'lib ketadi. Lekin kiradi, o'zini yaqinini tarafini olib, o'zini tuhmat o'rniga qo'yadi. Tarafkashlik qilgandan keyin u hech kimga yoqmaydi. Inson adolatsizlikni, bir tomonga tarafkashlik qilishlikni hech qachon yoqtirmaydi. Inson bu narsani o'ylamasdan ba'zan qilib qo'yadi, lekin o'zi inson tabiati, sof fitrat bu narsani yoqtirmaydi, xohlamaydi. Chunki bu adolatsizlik. Insonning tabiati sof islom fitratida yaratilgan, islom tabiatida yaratilgan insonning fitrati, tabiati, insonning qalbi adolatsizlikni hech qachon yoqtirmaydi. U adolatsizlikka doim qarshi bo'ladi. Garchi o'zi adolatsizlik qilayotgan bo'lsa ham, adolatsizlikni yoqtirmaydi. Zulmni yoqtirmaydi. Adolatni u yaxshi ko'radi doim. Adolatni xohlaydi. Lekin ba'zi holatlarda o'zi adolatsizlikka yo'l qo'yadi. Aqlli bo'lgan erkak kishi, hikmatli bo'lgan erkak kishi u faqat johillik, ahmoqlik, zaiflik kuchayib ketgan vaqtda keyin ishlarni hal qilishning uchun kirishligi mumkin. Arzimagan narsalarga ham suqilavermaydi. Arzimagan narsalarga ham kirishavermaydi. Ba'zan ovsinlar urushib qolishligi mumkin ikkita aka-ukani ayollari. Bu holatda ham erkaklar kirishmaslik kerak, tarafkashlik qilmasligi kerak.
Agar o'rtani isloq qilishni xohlasa, atrofdan bir shaxsni olib kelsin. Bir aqlli bo'lgan, ilmi bo'lgan, farosatlik, hikmatlik odamni olib kelsin, u hal qilsin. Ayollarni o'rtasidagi muammolarni, o'g'illarni o'rtasidagi, qayna kelinni o'rtasidagi, kelin bilan qaynisingilni o'rtasidagi muammolarni u hal qilsin. Tashqaridan bir hakam kelsin. Aqllik, farosatlik, hikmatni ishlatadigan, ilmi bo'lgan odam kelsin. O'rtadagi muammolarni hal qilsin. Erkak kishi kirishadigan bo'lsa, tarafkashlik qilib, bu go'yoki olovga benzin sepishlik bo'ladi. Yonib turgan narsaga yana ham uni olov sepib, yonib turgan narsaga unga benzin sepib, yana ham uni olovini kuchaytirib yuboriladi. Lovullab ketadi u, alanga olib ketadi u, Alloh saqlasin. Muammo kattalashib ketadi. Xotinlarning o'rtasidagi muammoni deb aka-ukalar muammoga kiradi. Aka-ukalar urushib qoladi, aka-ukalar janjallashib qoladi. Bu holat juda ham ko'p uchraydi. Musulmon oilalarda juda ham ko'p uchraydigan holatlar. Aka-ukalar urushib qolgan, ayollarni deb urushib qolgan, aqli zaif bo'lgan, qil va qolni gapiraveradigan, ba'zan og'ziga kelgan gapni qaytarmasdan, o'ylamasdan shunday gapirib qo'yadigan ayollarni deb urushib qoladi. Allohu musta'an. Qarang, bu keyin nimaga olib boradi? Qarindoshchilikni buzilishligiga, o'rtadagi aloqalar, munosabatlar yomonlashligiga olib boradi. Kirayotganda albatta aql bilan harakat qilishligi kerak. Erkak kishi doim aqlini ishlatishligi kerak. Ayollarni muammolari bu bo'lib turadigan holat, bo'lib turaveradi bu. Ba'zan bir tomonini yopib, isloq qilib, chiroyli gapirib, tushuntirib, isloq qiladigan bo'lsangiz, keyin boshqa tomondan yana bir muammo chiqishligi mumkin. Hayotda bunaqa narsa bo'ladi, chunki hayot shunaqa kamchiliklardan, noqisliklardan iborat. Bo'lib ham xosatan ayollarning o'rtasida. Chunki ayollar aytganimizdek aqli zaifroq bo'ladi, shoshqaloqlik qiladi, o'ylamasdan gapirib qo'yadi, baqirib yuborishligi mumkin, asabiylashib so'kib yuborishligi mumkin. Har xil holatlar ulardan uchrab turadi. Bu holatda erkak kishi shu narsani agar men tuzataman desa, u aql bilan kirishligi kerak, aql bilan harakat qilishligi kerak. U ilm bilan shariat yo'naltirgan yo'llanmalar asosida u harakat qilishligi kerak. Shariatimiz doim chiqqan muammolarni chiroyli hal qilishlikka chaqiradi. To'palang janjalni yana ham kuchayib ketmasligi uchun chiroyli hal qilishlikka chaqiradi. O'tirib, sekin gaplashib, shoshilmasdan, tarafkashlik qilmasdan, adolatsizlik qilmasdan xotirjam o'tirib hal qilishni kerak. Ba'zan qaynona bilan kelinning o'rtasida muammo bo'ladi. Bunda ya'ni onamni tarafini olmasam bo'lmaydi deydi-da, ba'zan ona tomon o'zi adolatsiz bo'ladi. Ona ba'zan kelinga zulm qilayotgan bo'lishi mumkin. Shunda onasining tarafini oladi. Chunki onam deydi. To'g'ri, onasini boshini ustiga qo'yishligi kerak. Onasini rozi qilishlikka harakat qilishni kerak. Lekin onasi xato qilganda, zulm qilganda, kelinga nisbatan noto'g'ri ishni qilganda uni tarafini olsin degani emas bu. Hech kim xato ishda birovga sherik bo'lmasligi kerak. U kim bo'lsin, otasi bo'ladimi, onasi bo'ladimi, ayoli bo'ladimi, kimi bo'lsin, uni xato ishiga hech qachon sherik bo'lmaslik kerak. Bu holatda nima qiladi? Onasiga to'g'ri tushuntiradi, onasini hurmat qiladi, onasiga yaxshi gapiradi, onasini doim xursand qilishlikka harakat qiladi. Lekin onasi ayoliga nisbatan noto'g'ri ish qilayotganda uni bu xatosiga sherik bo'lmaydi. Uni bu noto'g'ri ishiga sherik bo'lmaydi. Shu sababdan ayol kishi zulm ko'rib yashaydi. Ya'ni kelin zulm ko'rib yashaydi. Qaynona zulm qiladi unga, noto'g'ri ishlarni qiladi. Keyin o'g'li onasini tarafini olganini ona ko'rgandan keyin yana ham bu narsada kuchayishligi mumkin. Yana ham zulmini, yana ham gap so'zini, uni dilini og'ritadigan, uni ranjitadigan gap so'zini ko'paytirishligi mumkin. Shuning uchun bu holatda erkak kishi aqlli bo'lishligi kerak, tarafkashlik qilmaslik kerak. Agar siz o'zingizni zararingizga va yaqinlaringizni zarariga bo'lsa ham adolat qilishligingiz kerak. Adolatlilar bilan birga bo'lishingiz kerak. Garchi sizni zararingizga bo'lsa ham, garchi ota-onangizning zarariga bo'lsa ham, garchi aka-ukangizning zarariga bo'lsa ham. Chunki adolat odamlarni o'rtasini isloq qiladi. Adolat qilmasa, chiroyli munosabatda bo'lmasa, bunda isloq bo'lmaydi. Ba'zan yana erkaklarda ko'riladigan narsa, onasi bilan agar ayoli urushadigan bo'lsa, ayolining tarafini olishligi mumkin. Ayolini yaxshi ko'radigan bo'lsa, onasini agar ozgina qilayotgan harakatlari yoqmaydigan bo'lsa, o'zini xotinini tarafini oladi ko'proq, uni tarafida turadi, onasiga qattiq gapiradi, onasini ranjitadi, onasini so'kishligi ham mumkin, Alloh saqlasin. Bu narsalarni ko'p-ko'p eshityapmiz, onasini so'kuvchilarni. Kecha ham bir farzandga aytib berishdi, onasini so'kargan. Bu oldin o'zi otasini so'kargan. Oldin otasi o'zi onasini so'kkan.
otasi otasini so'kkan oldin. Ya'ni qaytar dunyo. Dunyo qaytib kelgan. Alloh taolo al-jazo min jinsil amal degandek, jazo amalni jinsidan ota o'zini ota-onasini so'kkanligi uchun endi farzandini uni so'kadigan qilib qo'y. Qarang, bu juda ham og'ir holat bu. Ota-onaga oq bo'lish bu, ota-onani so'kishlik, ota-onani haqorat qilishlik, ota-onani ranjitishlik bu ota-onaga oq bo'lishlik. Bunaqa oq bo'lgan farzandni u 1-2 bo'lmaydi dunyoda ham, oxiratda ham u juda ham alamlantiruvchi yomon azoblarga giriftor bo'lishligi mumkin. Yomon holatlarga tushishligi mumkin. Alloh saqlasin. Ayolining tarafini oladi, onasiga nisbatan adolatsizlik qiladi. Bularni, bu muammolarni yechimi to'g'ri munosabatda bo'lishlik. Shariatimiz ko'rsatgandek munosabatda bo'lishlik. Ya'ni adolat qilishlik, tarafkashlik qilmaslik. Agar o'zi eplay olmaydigan bo'lsa, tashqaridan odamni olib kelsin. Agar ayoli bilan onasi kelisha olmayotgan bo'lsa, tashqaridan bir gapini qabul qilinadigan aqlli, tajribali, ilmli odam bo'lsa, albatta bor, topiladi, alhamdulillah. Shunaqa odamni olib kelsin, o'rtani isloq qilsin. O'rtani isloq qilsin. Bu ham chiroyli yechim bu. Ularga nasihat qiladi, yaxshi gapiradi, adolat bilan o'rtadagi muammoni hal qilishga harakat qiladi. Shu bilan o'rtadagi muammolar inshaalloh bartaraf bo'ladi. Va yana oilalardagi kelishmovchilik va muammolardan, bu muammo juda ham katta muammolardan. Oilalarni buzuvchi, odamlarning o'rtasini buzishlikka sababchi bo'luvchi juda ham katta muammolar va bu amalni o'zi shariatda gunoh kabira. Gunoh kabira. Bu amalga tushib qolishlikdan Alloh taolo barchalarimizni saqlasin. Bu nima? Chaqimchilik. Va muammo nimada? O'rtani buzilishiga sababchi bo'ladigan muammo nima? Muammo chaqimchilarga quloq solib ularni tasdiqlashlik. Ba'zan chaqimchilarni gapini eshitib, ma'qullab ularni tasdiqlanadi. Oilalardagi dahshatlik, yomon muammolarga sababchi bo'luvchi amallardan bu chaqimchilik. Chaqimchilik sababli qancha odamlarning o'rtasi buzilib ketadi. Yaqin do'st bo'lib turgan odamlarning o'rtasi buzilib ketadi. O'rtaga bir fitnachi kiradi, do'sting seni yomonladi deydi, u dedi sen haqingda, bu dedi deydi. Shu bilan o'rtani buzib qo'yadi, o'rtani urushtirib qo'yadi. Yoki bu ish er-xotinning o'rtasida bo'lishligi ham mumkin. Ba'zan ona bu narsani qiladi. Shu kelinni xohlamaydigan bo'lsa, shu kelin bilan o'g'lim ajrassin deydi. Keyin kelini haqida yomon gaplarni o'g'liga aytadi. O'g'lini ko'nglini o'sha kelinidan qoldirishni uchun. Ko'nglini sovutishni uchun. U bilan ajrashib ketishni uchun. Bu holat ham bor. Ba'zan buni kelin ham qilishligi mumkin. Qaynonani yomon ko'radi, keyin qaynona haqida yomon gaplarni o'g'liga gapiradi, onasi haqida. Keyin onasini o'g'il yomon ko'rib qoladi. Shu bilan ona bilan farzandi o'rtasida, ona bilan o'g'ilni o'rtasida munosabatlar yomonlashadi. Chaqimchilikda juda ham ko'p yomon ofatlari bor, yomon oqibatlari bor. Alloh saqlasin. Inson bir odam unga gapni toshib kelganda, chaqimchilik qilib gapni toshib kelganda unga yaxshi gapirishni kerak. Hoy, nima bo'lyapti? Nimaga bunaqa ishni qilyapsiz? Nimaga g'ibat qilyapsiz? Nimaga chaqimchilik qilyapsiz? Do'stim haqida, qarindoshim haqida, meni yaqinim haqida nimaga bunaqa gaplarni gapiryapsiz? Bu shar'an joiz emas, unga nasihat qilishligi kerak. Eshitib, quloq solib, uni gapini tasdiqlab turmasdi. Ba'zan eshitib gapini tasdiqlana. G'ibat mumkin emas, chaqimchilik mumkin emas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hattoki chaqimchi odam jannatga kirmaydi dedilar. Qarang, chaqimchi odam jannatga kirmaydi. Bu qo'rqitadigan hadis bu. Rasulullohning bu gaplari bizni qo'rqitadi bu. Chaqimchi odam jannatga kirmaydi deyaptilar. Siz amallarni qilsangiz, namozlarni o'qisangiz, yaxshi ishlarni qilsangiz, chaqimchilikdan tiyilmasangiz, keyin qiyomatga borganda shuncha amal qilasiz, lekin chaqimchilikdan saqlanmaganligingiz uchun jannatga kira olmay qolib ketasiz. Bu haqiqiy mahrumlik bu. Haqiqiy baxtsizlik bu. Alloh saqlasin. Ba'zan odam o'zini amaliga tayanadi, ha namoz o'qiyapman, zakot qilyapman, hajga borib keldim, umrani qildim, deydi, o'zini amaliga tayanadi. Keyin ba'da nima ish qilsa qilib yuraveradi. G'ibat qiladimi, chaqimchilik qiladimi, birovni so'kadimi, haqorat qiladimi, uradimi? Birovlarda haq huquqlarini poymol qiladi, birovlarda qalbini ranjitadi, og'ritadi. Birovlarga azor beradi, jasadiga azor beradi yoki qalbiga azor beradi. Va hokazo, ya'ni birovlarning haq huquqini poymol qiladi. Bundan keyin uni ajr savoblari qilgan amallarini barchasini ajr savoblari o'sha odamlarga berib yuboriladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar bu. Muflis odam kim deganda, muflis odam biz ichimizda hech narsasi bo'lmagan odam deyshgan savob. Ummatimdan muflis odam shunaqa odam. Namoz o'qigan, zakot bergan, roza tutgan,
amallarni qilgan, haj qilgan, umra qilgan, yana boshqa amallarni qilgan. Lekin birovni urgan, birovni haqorat qilgan, birovni so'kkan, birovni g'ibat qilgan, birovni chaqimchilagan o'sha odamlarga uni amali olib beriladi. Savoblari olib beriladi. Agar savobi yetmasa, ularni gunohi bunga yuklatiladi. Qarang, inson amal qilsa-yu, namoz o'qisa-yu, haj qilsa-yu, ibodatlarni qilsa-yu, keyin qiyomatda Allohning oldiga borganda hammasini savobi ajri boshqalarga berilib ketsa. Bu mahrumlik-ku bu. Haqiqiy mahrumlik mana shu mahrumlik. Alloh saqlasin. Inson chaqimchilikdan, g'ibatdan o'zini saqlashligi kerak. Jannatga chaqimchi kirmaydi deyilgan hadis bu muttafaqun alay hadisda kelgan Imom Buxoriy eng sahih kitob, hadis kitoblarining ichida eng sahihi Imom Buxoriyniki birinchi o'rinda, keyingisi Imom Muslim. Buni Imom Buxoriy ham sahihlarda rivoyat qilganlar, Imom Muslim ham sahihlarda rivoyat qilgan. Sahihligida ikkilanib bo'linmaydigan hadis bu. Sahih hadis bu. Shu hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chaqimchi odam jannatga kirmaydi deydi. Agar sizga birov do'stingiz haqida, yaqiningiz haqida bir gapni toshib keladigan bo'lsa, chaqimchilik qilib, ya'ni chaqimchilik nima degan? Chaqimchilik boshqalarga gap toshiladi o'rtani buzishnik uchun, yomon ko'rsatishnik uchun, yomonlashnik uchun gap toshiladi o'rtada. Bu narsa ayollarda ko'p bo'ladi. Ko'pincha ayollarda uchraydi bu. Uni chaqimchilaydi, buni chaqimchilaydi. Ba'zi ayollarni boshqa ishi yo'q, chaqimchilikdan, g'ibatdan boshqa ishi bo'lmaydi ular. Doim chaqimchilagan, doim g'ibat qiladi. Garchi namoz o'qib yurgan bo'lsa ham, roza tutib zakot berib yurgan bo'lsa ham, uni ajrlari ketib qoladi bunaqa odamlar. Mana shu chaqimchilab yurgan odamlarga o'tib ketadi. G'ibat qilib yurgan odamlarga o'tib ketib qoladi uni ajrlari, savoblari. Aqlli odam bu ishni qilmaydi. Aqlli odam o'zini manfaatini o'ylagan odam, foydasini o'ylagan odam, ikki dunyoda baxtli, saodatli bo'lay degan odam hech qachon bu ishga qo'l urmaydi, bu ishni qilmaydi. Balki u saqlanadi. Sizga agar bir odam noto'g'ri gapni olib keladigan bo'lsa, birodaringiz haqida, dugoningiz haqida, yaqiningiz haqida, o'rtog'ingiz haqida, do'stingiz haqida, qo'shningiz haqida yomon gapni olib keladigan bo'lsa, sizga nima qilishni kerak bo'ladi? Ba'zi amallarni siz qilishingiz kerak. Shu amallarga inshaalloh birma-bir hozir to'xtalaman. Birinchisi, uni tasdiqlamasligingiz kerak. Tasdiqlamasligingiz kerak. Ha, to'g'ri aytding demasligingiz kerak. Chunki chaqimchi odam fosiq odam. Fosiq odamning xabari qabul qilinmaydi. Ba'zan u odam ishonchli odam, u odam noto'g'ri gapirmaydi deydi. O'zi uni chaqimchilik qilib yurganligi kifoya qiladi u odamni fosiqligiga. Chunki u chaqimchilik qilib yuribdi. Fosiq odamni gap qabul qilinmaydi. Alloh taolo oyatda aytganki, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalati. Ey iymon keltirganlar, mu'minlarga Alloh taolo xitob qilib aytayaptiki, ey mu'minlar, ey iymon keltirganlar, agar sizlarga bir fosiq xabar olib keladigan bo'lsa, bir fosiq odam sizlarga xabar keltiradigan bo'lsa, jaholat bilan bilmasdan bir qavmga zarar berib qo'yishlikdan oldin uni aniqlanglar. U olib kelgan xabarni tekshiringlar, o'rganinglar. Odam xabarni tekshirishni kerak. Shoshmasdan hukm chiqarishlikda, bir qarorni berishlikda shoshmasdan ikkala tomonni eshitib, ikkala tomonni o'rganib, aniqlab, bilib, ko'rib, keyin tasdiqlashnik kerak. Bu mana shu aniqlashnik. Alloh taolo aniqlanglar deydi. Bilmasdan jaholat sababli boshqa odamlarga zarar berib qo'yishlikdan oldin, zarar berishlik masalan, u haqda yomon gumon bo'lib turib, yomon gumon qilib turib zarar berishlik bo'ladi. Ba'zan uni so'kib yuboriladi, yaramas orqamdan gapiribdi, mana shuna qilibdi, buna qilibdi deb uni so'kib yuboriladi. Bu g'ibat bu. Mana shu g'ibat. Va keyingisi, sizga chaqimchilik qilib kelgan odamni bu chaqimchilikdan qaytarishingiz kerak. Va unga nasihat qilishingiz kerak. Va uni fe'li qabih ish ekanligini, amali qilayotgan amali yomon amal ekanligini unga chiroyli ravishda tushuntirishingiz kerak. Hikmat bilan albatta. Ukam bunaqa qilmagin, akam bunaqa qilmagin, do'stim bunaqa qilmagin deb unga chiroyli qilib tushuntirishingiz kerak. Chaqimchilik qilishing yaxshi emas. Bu amal bu jannatdan mahrum qiladi seni. G'ibat bu yomon katta gunoh, bu gunoh kabira bular deb ularga aytishingiz kerak. Va keyingisi, uchinchisi, agar u o'sha qilayotgan ishidan qaytmaydigan bo'lsa, uni Alloh uchun yomon ko'rishingiz kerak. Chunki u ma'siyat qilyapti, yomon ish qilyapti, chaqimchilik qilyapti, g'ibat qilyapti. Shuning uchun siz uni yomon ko'rishingiz kerak, Alloh uchun yomon ko'rishingiz kerak. To'g'ri, u mu'min bo'lsa, mu'minligi uchun yaxshi ko'rasiz, lekin o'sha amalini, o'sha qilayotgan harakatlarini, o'sha chaqimchiligini, g'ibatini siz yomon ko'rasiz. Agar u o'sha ishidan qaytmaydigan bo'lsa, siz qaytardingiz, qaytmadi. Siz yomon ko'rishingiz kerak. Va to'rtinchisi, birodaringiz haqida u sizni birodaringiz haqida chaqimchilik qilib yomon gaplarni gapirdi. O'rtalaringni buzishnik uchun, o'rtadagi do'stlik aloqalarini yomonlashtirishnik uchun sizga olib keldi. Shunda birodaringiz haqida noto'g'ri gumon qilmasligingiz kerak. Do'stingiz haqida
Yaqiningiz haqida noto'g'ri gumon qilmasligingiz kerak. Ayol kishi dunyonasi haqida, yaqinlari haqida noto'g'ri gumon qilmasligi kerak. Alloh taolo oyatda aytganki, "Ya ayyuhallazina amanu jtanibu katiran minaz-zanni inna ba'daz-zanni ithm." Ey iymon keltirganlar, ko'p gumonlardan saqlaninglar. Qarang, ijtanibu deyapti Alloh taolo. Ko'p gumonlardan saqlaninglar. Chunki gumonlarning ba'zisi gunohdir, noto'g'ri gunohdir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam gaplarini eng yolg'oni noto'g'ri yomon gumon deydi. U haqda siz noto'g'ri gumon qilmasligingiz kerak. Va 5-inchisi, chaqimchini qaytargan narsaga siz o'zingiz uchun rozi bo'lmasligingiz kerak. Chaqimchini qaytaryapsiz, bu ishni qilma deyapsiz. Demak, bu o'zingiz qaytarib turgan narsani o'zingizga ham xohlamang. O'zingiz ham bu narsadan uzoqlashing, o'zingiz ham qilmang. Ba'zan odam birov chaqimchilik qilib kelgan bo'lsa, uni qaytaradi. Keyin boshqalarga palonchi meni shunaqa shunaqa deb yomonlabdi, palonchi meni haqimda shunaqa shunaqa debdi, shunaqa gaplar keldi menga deb o'zi gapirib yuradi. Qarang, o'zi qaytargan narsasini o'zi qilib yuradi. Bu juda ham ko'p bo'ladi buni. O'zi qaytaradi, lekin o'zi qilib yuraveradi. Mana shu holatga tushmasligingiz kerak. Gaplarni tarqatib yurishlik, chaqimchilik qilib, g'ibat qilib, har xil gaplarni tarqatib yurishlik shar'iy tomondan ham, aqliy tomondan ham va muruvat jihatidan ham mumkin emas. Illoki manfaat uchun, foydali bo'lgan, kerakli bo'lgan, ehtiyoj bo'lingan manfaat uchun qilsa bo'ladi. Buni o'zini o'rinlari bor. Ulamolar bu haqda gapirgan. Lekin umumiy qoida shuki, shar'an joiz emas, aqlan ham joiz emas, muruvat jihatidan ham gaplarni toshib yurishlik, odamlarni gaplarini abaqqa tarqatib yurishlik joiz emas. Chaqimchi odam Alloh taologa taqvo qilsin. Chaqimchi erkak, chaqimchi ayol Alloh taologa taqvo qilishligi kerak va saqlanishlik kerak. Inson ba'zan ehtiyot bo'ladi, saqlanadi, lekin achchig'i keladimi, g'azabi qo'zg'aydimi yoki aqli sal yaxshi ishlamay qoladimi, gapirib yuboradi, chaqimchilik qilib yuboradi. Shuning uchun inson gapirayotgan gaplarini doim hisobga olib gapirishligi kerak. Hisobga olib, e'tiborga olib gapirishlik kerak. Yahya ibn Abi Kathir rahimahulloh a'immalardan jalil imomlardan Yahya ibn Abi Kathir rahimahulloh aytganlarki, chaqimchi bir soatda buzgan narsasini sehrgar bir oyda ham buza olmaydi. Qarang, chaqimchi bir soatda chaqimchilik qilib, yomonlab do'stlarni, birodarlarni, yaqinlarni o'rtasini buzib, yomonlab tarqatgan fasodini sehrgar odam bir oyda ham qilolmaydi. Hozirgi vaqtda qarasiz, e'tibor bersiz, odamlarning o'rtasidagi muammolar, kelishmovchiliklar, ajrashgan er-xotinning o'rtasi ajrashgan yoki sheriklar ajralib ketgan, do'stlar dushmanga aylangan, birodarlar bir-biridan uzoqlashib ketgan, mashlarda ko'p holatlarga qarasiz, nima sabab bo'ldi-ekin deb o'rganadigan bo'lsangiz, mana shu narsalar. Bir-biri haqida yomon gaplarni eshitgan, o'sha narsani tasdiqlagan, o'sha narsani qabul qilgan va shu bilan o'rta buzilib ketgan, Alloh saqlasin. Ko'p mana shunaqa holatlar bo'ladi. Chaqimchi odam 200-lamachi odam. 200-lamachi odam. Sizni oldingizga kelganda, sizga chiroyli yuz bilan qaraydi, yaxshi gapiradi. Keyin sizdagi gaplarni olib, sizni do'stingizni, birodaringizni, dugoningizni oldiga olib boradi. Unga ham yaxshi ko'rinib gapiradi. 200-lamachi odam. Yaxshi ko'rinib, sizni yomonlab gapiradi. Sizni oldingizda sizga yaxshi munosabatda bo'ladi, yaxshi gapiradi. Siz yo'lingizda sizni yomonlaydi. Bu 200-lamachi odam, 200-lamachilikdan Alloh saqlasin, bu munofiqlikning alomati bu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam muttafaqun alayh hadisda Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda aytganlarki, qiyomat kuni Allohning huzurida eng yomon inson, siz ko'rgan, siz bilgan eng yomon inson 200li odam, ya'ni 200-lamachi odam deydi. U odam qanaqa odam, uni sifat qanaqa? Bir odamga bir yuzda keladi va boshqasiga boshqacha yuzda keladi. Sizni oldingizga sizni maqtab yaxshi gapirib keladi, boshqasini oldiga sizni yomonlab boradi. Mana bu 200-lamachi odam bu. Sodiq bo'lgan mu'min va sodiqa bo'lgan mu'mina ayol uni faqat bitta yuzi bo'ladi. Sof bo'lgan, pokiza bo'lgan, Alloh uchun harakat qiladigan bitta yuzi bo'ladi. Qayerda bo'lsin u, qanaqa o'ringa tushsin, u bir yuzli bo'ladi. Va uni bitta tili bo'ladi. Ikkita tili bo'lmaydi, ikkita yuzi bo'lmaydi. U doim bitta yuz bilan, bitta til bilan yashaydi. Va u gapirganda faqat Robbisini rozi qiladigan gapni gapiradi. Insonlarni o'ylamaydi. Insonlarni maqtashligi, insonlarni yomonlashligi, insonlarni o'ylamaydi. Faqat Robbisini rozi qiladigan gapni gapiradi.
Mana bu mu'min odamni va mu'mina ayolni sifati bu. Unda ikkiyuzlamachilik xususiyati bo'lmaydi. U doim bir yuzli bo'ladi. Tili ham bitta bo'ladi. Odamlarga doim yaxshi munosabatda bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo ikkiyuzlamachilikdan saqlasin. Oilalarimizdagi bo'layotgan muammolardan Alloh taolo barchalarimizni saqlasin. Alloh taolo doim adolat bilan yashashlikka, shariatimiz yo'llanmalarini ushlagan holatda yashashlikka, insof bilan bir-birlarimizga mehr-muhabbat bilan, rahmdillik bilan, chiroyli munosabatda bo'lib yashashlikka Alloh taolo barchalarimizni muvaffaq qilsin va barcha oilalarni Alloh taolo muvaffaq qilsin. Wallahu a'la wa alam. Subhanakallohumma va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.